Nur dieser Tisch. Alhamdulillah, men hazır bugün sizlerge inşallah Germaniyanın şimali yeri dage. Germaniyanın şimali yerde çünkü hem şehirler kaptan. Düsseldorf, Köln, Duisburg, Mülheim, Dortmund, Dormagen. Yani subhanallah şehirleri çünkü hem kaptan. Bu pirta, yani biz boraydıgan joyim. Bu Gelsenkirchen, yani her şanbe günü bozor bo'ladi. Bozori bir ham ajoyib, ya'ni O'rta Osiyoning bozoriga o'xshaydi. Men agar o'sha bozorda yursam, xuddi o'zimizni O'rta Osiyoning bozorida yurgandek bo'laman. Endi ko'p videoga olish mumkin emas, bir qilin noroziliklar keltirish mumkin. Ya'ni nima uchun deganda yani bir kılar uyuladı, savdo kışında olsam, bir kılarda yokmaydı. Yani kolumdan gelince video olamam. Lekin bozoru çıdayım zor. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Videomda oğur geçe görüp arayılar. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Müminler kelamen sizlerge, yani Germaniyanın şimali tarafdaki bir şehir var. Gelsenkirchen. Şu yerde bir bozor var. Bozor, agar bu bozorga men kirsam, xuddi O'rta Osiyoni bozorga kirganday bo'laman-da. Ya'ni men bu yerda turk tilida yozgan, mana Pit pazari Burada, keyin orqasida nemis tilida yozgan. Hozir inshaalloh bozorga kiramiz. Mana oldini qayda? Mana hozir mana bu yerda nemis tilida yozilgan. Mana. Hozir endi mana bu bozorga kiramiz. Xuddi O'rta Osiyoni bozori. Kim o'ylaydi kim? Germaniyada shunaqa bozor bordi. Mana kirishdan xuddi mana o'yinchoqlar. Mana xuddi bizda borku, kelib qoling, olib qoling deydi-ku. Bularda ham xuddi shunaqa gapiradi, alhamdulillah. Mana bozorlari, mana. Bozori o'zimizni bozorlarga o'xshab ketadi. Mana pirlavkalarni qaranglar, mana. Mana bu yerda asosan turklar bor. Turk, arablar, keyin makedonistlar, nemislar ham bor. Hamma narsa bor, alhamdulillah. Mana materiallar bor. Materiallarni metraj qilib sotadi. Ya'ni alhamdulillah mana. Hamma narsa bor. Mana o'zimizni bozorga o'xshaydi mana. Nima desalaring bor. Kela. Mana. Hala mini gaya, hala mini gaya, hala mini gaya, hala mini gaya, loyti. Ana, ana, ana. Ovozni qaranglar. Yuringlar. Bir yerga boraylik. Bozori katta. Bunaqa bozor ham bitta bor. Qirg'izistonda ham bor, Qozog'istonda ham, O'zbekistonda ham, Tojikistonda ham bor. Mana. Alhamdulillah. Mana bu yerda ko'ylakchalar, mana bu kelganda har bittasi 10 yevro edi, 7 yevro qilishibdi. Mana Germaniyadagi beshigi bozor,
Buna qarayılan, mana maşallah yazılgan, mana biqa Allah yazılgan. Bismillahirrahmanirrahim. Bu beşiklerde narxı 50 euro, mana içide hamma narsası var. Lekin bitta minusi borki, minusi nima? Başqasa denak. 60 euro, lekin bu 50 euro, lekin buni sumakchasi yo, andaqa bir qarshovlik ekan da, bu pampeslik ekan. Mana nima desalaring bor, parda bozori. Alhamdulillah, mana bu yerdagini qaranglar. Mana hamma komplektlari bilan bor mana beshik. Mana bu Albaniyaniki, menimcha Albaniyada musulmonlar bor-ku. Mana. Mana. Alhamdulillah, mana beshik. Mamlaqa ham beshik bor mana. Mana bu ham zo'r. Mana kelinlarni, men endi kelindan masga qiziqmayman, mana shunaqa ko'ylaklar bor. Bizma kadonisha ya, video. Video. Kamera? Ya. Shun. Shun ya. Maşallah. İnşallah. Mana bu Makedoniyani kelinlari kiyadigan kelinlar mana. Mana bozorda chang. Mana xuddi men O'rta Osiyoni bozorda yurgandayman. Nasos qisqa. Bas qisqa. Biz 80. Bu 80 euro ekan. 80 euro. Yaxshi-ku, ha? Ha? Buni qani ko'tarib ketamanmi? Mana yana hozir yana bozorga davom etamiz inshaalloh. Mana buni orqasida qovun, tarvuz, hamma narsa sotishadi. Mana beshiklar. Mana bu yerda mana. Mana gilosat qaranglar, o gilosat qaranglar, mana kilosi qaranglar. 1 kilosi 4 yevro ekan. Ha, mana klubika ham bor. Alhamdulillah. Mana uzumni qaranglar. Mana bitta mana tarvuzlar bor. Mana tarvuzlar qaranglar, qovun, tarvuz. Mana bozor. Va bir donasi 4 yevro. Qancha shtuk fir oyqa? Ana 3 yevro. 3 shtuk 10 yevro. Ha, 3 tasi 10 yevro ekan. Biz 3 dona beryapti. Mana tarvuzlari. Tarvuzni mana bir donasi 5 euro ekan. 5 euro. Qo bozorlar ham bor. Mana shaftolalari. Mana qo bozor Yevropada ham bor, Germaniyada. Nima? Ha, men xuddi aytibman, xuddi O'rta Osiyoda yurganday bo'libman. Ketdi, yuringlar. Mana shpirgi ham bor ekan, mana shpirgi. Hamma narsa bor. Mana bu yerda gilam bozori bor, mana gilam bozor. Mana Angebot degan, Angebot qaray, unday qimmat, 150 euro. Buro 60 ga 230. Mana chiroyli gilamlari bor. Lekin bular turetski, lekin qimmat. Mana bozorda mana nyabichi tir-tir-tir-tir anaqa mana motor bor. Aytibman-ku, xuddi O'rta Osiyoda yurgandayman. Mana bu gilamimiz zo'r ekan. O, mana bu gilam. Gilamlari chiroyli ekan. Mana 70 euro Angebot, ya'ni degan skidka. Buro 60 ga 230, 70 euro. Mana akkumulyatorda ovozini eshityapsizlarmi? Mana bozori. Abo kokina dasa fak. Mana bozori. Bizni bozordan qolishmaydi. Ya'ni bozorlarga gap yo'q, lekin bitta kitobda gapda aytmoqchimanki, ko'p joylarni videoga olish mumkin emas va havo issiq, juda ham havo issiq. Minuslariki, endi bu yerda chalop yo'q, odam chayqamasa
چلوپ یوق ایچامندسا سیمیچکا بازار منده که نرسلر یوق بودم بازار کتتا منم الحمدلله بازار دیدن کتتا یعنی هفتگه فقط شنبه بازار کنه بولاده بازارلاره شنبه بازار انشاءالله کیم کسه منه به این ملال کلید اینال کسه بولاده یعنی کچمه بازار دیدیم من خود دورت آسیده که گنده بازارده این الپ کتکنده بولدم من بازار زد اینده چکت همست اینده با بازارگه همه ملتتن آدملر کلده نیمسترم کلده ترکلرم عربلرم همه کلده الحمدلله کتک